O'zicha sohiba bonuni yoqib olibmi? Qayerga boryapsiz? Echki boqqanimi? Senga nima chumo? Nima emalarda iflos qilib yeb o'tiribsan o'zingga o'xshatib? Ha? Mana endi jishtiradiganlar qancha qiynalishini bilasanmi? Ya, jinnimisan? Men bu yerda iflos qilmasam, tozalovchilar kim oylik beradi? Uni buni qo'y. Yerga tegish niyating bormi o'zi? Senga nima chumo? Bir she'r yozdim. Eshit. She'rni ma'nosini chaqqin, xo'p? Sen ham o'shalardek bo'lib qolmagan. Qari qiz, senga bir savol. Nelarni o'ylaysan kechalarda sen? Nimalar haqida surasan xayol? Kelinchaklar o'tgan ko'chalarda sen. Qari qiz, qari qiz, senga bir savol. Yelkangni to'ldirib soching yig'larmi? 30 dan keyingi tonglaring malol, kunlar, kunlar yuragingga botgan xanjarmi? Sen, sen saratonda ham yashnagan bahor. Sen zimistonda ham chaqinagan nahor. Ko'zlaring go'zal, yuzlaring g'azal, oydan da go'zalsan, tundan da go'zal. Ey, go'zal qiz, go'zal qiz, senga yo'q savol. Sen tengi topilmagan misli bir nihol. Shu niholga aylanib qolmagin, tezroq yerga tekkin. Chindan menga yozdingmi, ishonchli? Men oldin uy olay, mashina olay. Hozir bor-ku, Alfonslar to'lib ketganda, mashinang bo'lsa, uying bo'lsa, shista oladi. Jinni bo'lib qolsan, o'zi bir xonali kvartira ijara puli to'lasan, to uyog'ingcha qarmoma bo'lib qolasan u. Ko'ramiz hali. Ey, menam bitta she'r yozdim. Aytib beraymi? Ayt, ayt. Qara, ijara haqida-da. Gazetada o'qidim, hayotimiz zo'r. Radio bang uradi, ey, oylik oshibdi. Yo'q. Til bizirdi, joqsam, hammasi yaxshi. Vatan xizmatiga jirak oshibdi. Yo erta tug'ildim, yoki juda kech. Sababi negadir baxtim kulmaydi. Ijaraga to'lab oylikning yarmini yashashdi, yaxshi deb jazb bo'lmaydi-da. Senda musofirman, senda fuqaro. Senda ruhim asir iskanjada tan. O'lan to'shagin deb jazaman, ammo senda ijaraga turaman, vatan. Mashhur demagin, mashhur demagin. Shoiram desang bas, xursandman men ham. Har oy to'lovin to'lab ko'chishga tayyor. Ijara uyimday sevaman vatan. Qanday? Qoyil, qoyil gap yo'q. Menga qara. Xo'p, she'ringga gap yo'q. Sen umuman yerga tegish xayolingga yo'q, ha? Yo anovi nimadir-da, qari qizmidi, ha? Hur qiz bo'lib o'tib ketish xohlaysanmi? Ey. Men senga bir gap aytaymi? Hech kimga aytmaysanmi? Yo'q, yo'q. Qara, bu bor-ku. Bizga avlatdan avlatqa merosda. Yenam bor-ku, 90 ga kirdi. Hali qiz bola. Ey, bo'pti, men hech kimni olib kelay. Qara. Bugun havo javodimi yo'qmi abiddan keyin? Bilmadim. Yoqsa yog'ar, yog'masa yog'mas. Balani ham bilmaysan. Mening oyog'im og'riyapti-ba? Tuchni javob. Havo javodi. Bo'pti. Endi 50 yosh degandan keyin oyoq og'riydi. Voy o'ylaylik shu izimizda chobaman chobaman deytamayman ey menga qara ey men anavi tog'am uchastka qurib beryaptida ana shuna bittagina shipir kerak ohangaron aksiyador jamiyatini shipiri borku mana shuni bir dona topib bering iltimos sizdan i tabibda bu kishi assalomu alaykum o mana bemorlar kelishyapti hamma shifo topyapti mana sizlarda yana navbatlar bor. Xo'p, siz nima bezovta qilyapti? Meni bitta ko'zim ko'rmay qoldi. Ko'z ko'rmayaptimi? Ko'rmayapti. Bu ko'z ko'ryapti. Ko'ryaptimi? Yo'q, ko'rmayapti. Hozir, hozir, hozir ko'rish boshlaydi. Xo'p, sizda nima muammo? Meni sahrim ko'tarilib ketgan, og'zim qurib, sochim o'smayapti. Og'iz quryaptimi? Bo'ldi, mana tuzaldingiz. Bo'ldi, tuzaldi. Siz tuzaldingiz. Xo'sh. Natija qalay? Og'zim hali ham quriyapti-da. Ana o'sha natija, o'sha natija borligidan dalolat. Bunga borgunizcha og'iz ancha go'llanib qoladi. Rahmat. Xo'p, xo'p. Sizda nima muammo, ola? Voy, nevaramni chiqmayapti bolam. O'zimning oyog'im og'riyapti. Bo'ldi, mana, mana oyog'ingiz tuzaldi. Nevaringiz ham ichib keldi. Bo'ldi, tuzaldi. Xo'p. Xo'p, opa, sizda nima muammo? Bizni xo'jayinim bilan masalalari yo'q. Xo'jayiningiz tuzaldilar, bo'ldi. Xo'jayiningiz tuzaldilar. Haligimi? Bo'ldi, tuzaldi. Xo'sh. Men bo'ldi, siz ham xo'jayiningiz tuzaldi. Iya, ha? Ha? Men har turmushga chiqqanim yo'q. Qiz bolaman men. Quvvat qildim. Ey.
ıstıklı. Düzeldi, düzeldi. Ben başkalar sekiyordum. Neye geliyordunuz? Bugün hava cevabım yok mu? Erbitten ki, şunu bir verin. Ya yağır, ya yağmıydı. Anlamam ağır ya. Düzeldi. Düzeldi, tamam düzeldi. Ebedi gel düzeldi iler. Böldü, böldü. Sağ ol iler, sağ ol iler. Rahmat, rahmat. Vay! Vay! Hay, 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 hay! Hay, hay, hay! Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Hamma faqat siz haqingizda gapirishlarini xohlaysizmi? Unday bo'lsa bizga murojaat qiling. Eng kulgili va yuqori kayfiyat ulashuvchi Qalpoq dasturida sizni reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes yurgizgichi. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj xizmatlari ham bizda mavjud. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 960 09 00.